Spot bilan bo'lsa, mana shu hovliga bitta ahamiyat beringlar. Endi qaranglar. Hozir Qoraqamishdan kelyapman. 3 xonali kvartirani 78 ming, 75 mingga qo'ydim. Okalar 75 ming starting narx qo'yildi. Bu xonadon narxi 72 ming dollar. 3 xonali domni pulidan ham arzonga 5 xonali sizlarga zo'r hovli ko'rsatmoqchiman. Qarang, tashqarisida mana kattagina territoriyasi bor. Mashina qo'ysanglar bo'ladi. Hovlining ichkarisiga mashina qo'ysanglar bo'ladi. 2 sotiq yer maydoniga ega. Bu yoqda hojatxona, kotelni xonasi joylashgan. Bu yoqda oshxona, mana bu yoqda letniy kuxnya ham qo'ysanglar bo'ladi. Hovlisi kattagina. Bitta joyga ahamiyat berasizlar. Egalar aytayaptilar, pat ключ holatda topshiraman deyaptilar. Hozir endi bayram bo'lib qoldi, ustiga ketib qolishdi. Bitkazib beraman deyaptilar. Mana bu burchatkalar hamma narsasi bo'ladi deyaptilar. Ichlarida ish qolmagan juda deyaptilar. Bu yoq tarafimizda oshxona bo'ladi. Oshxonani kafillarini ham, patologlarni ham qilib beraman, aboylarni ham qilib beraman deyaptilar. Podvali bor bitta. Xo'p, bu yoqda asosiy kirish qismimizda hol qismi kutib oladi. Holatini ko'ryapsizlar. Bu yoq tarafimizda mehmonxona, 4 ga 5 kenglikda mehmonxona, ikki taraf derazalari. Hop, oshxona, hojatxona, hammomlar to'pli pol qilingan, qolgan taraf hamma yoq radiator orqali isiydi. Bu yoqda yana bitta xona bor, shu xonaning tagi podval. Xo'p, ahamiyat qilib yaxshilab diqqat bilan qaranglar. Bu yoqda yana bitta xona, xonalar hammasi katta-katta va tabiiy yorug'lik uchun derazalar tashqariga qaragan. Bu yoqda umumiy sanuzel, bu yerda yana bitta qo'shimcha bolalar uchun yotoqxona joylashgan. Mana sanuzellari, okey, kafillardan chiqqan. Bu yoqda yana bitta qo'shimcha xona, radiatorlarning kattaligini qaranglar. Zo'r isitadi. Xo'p, bu yoqda orqa hovli, mana hamma yoqni bitirib berishadi. Okeylar, manzilga aniqlik kiritadigan bo'lsak, Keles Kokteriyada joylashgan zo'r lokatsiya, mahallani ko'ryapsizlar, asfalt qilingan zo'r, tinch, kattagina hovli, okeylar, 72 ming dollar startviy narx. Yana kelib narxini bemalol savdosini qilasizlar. 2 sotiq, 5 ta xona plus oshxona, podval, hol qismiga ega. Okeylar, 72 ming dollarga pat ключ holatda topshirishyapti, lekin vaqti zo'r narx, kelib foydalaninglar. Egalar nomerlari yoziladi, aloqa qilib qo'shimcha ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi.